عزیزین آقا، من bir خاندان نکاح توی مبارکی، ولایت بلخ، ولسوالی زاری، قریه بدوغدن، یار محمد جان نکاح تویga bir to'pay nochiz taqdim bo'ladi in og'asi Shahzamonjon tarafdan. Yor Muhammadjon nikoh to'yi muborak bo'lsin in og'asi Shahzamonjon tarafdan. Shodamat Yor Muhammadjonni otasi Sayfaddinboy, Yor Muhammadjonni yana ham bir in og'asi Hikmatullajon, shularning ham farmoyishlari bor. Yor Muhammadjon o'z tog'asini qiziga oshiq bo'lib yetishganiga xushal bo'lib, mana bu xonadonda farmoyish bergan. Taqdim qiladi yordamli yagona shoiri, shoir Qudratullajon Dilso'z. Yor Muhammadjon, o'zingga muborak nikoh to'ying, yaxshi ko'rganing olib xushlikdan to'ldi uying, yaxshi ko'rganing olib xushlikdan to'ldi uying. Yordamli qo'shiqlar uchun mashhur yagona ustod shoirim, shoir Qudratullajon Dilso'z bilan ham tomos bo'linglar. 0098 991 018 51 47 hargiz faromo'sh qilmanglar. Shunday toza she'rlar bilan, shunday toza xonandalar bilan yordamli yagona ustod shoiri, shoir Qudratullajon Dilso'z siz hunarsevar do'stlarning xizmatida. Qanot bog'layib uchding dilbar yoniga tushding, qanot bog'layib uchding dilbar yoniga tushding. Yor Muhammadjon, san bir o'z yoringga yetishding, qancha yil oshiq bo'lib o'z yoringga yetishding. Qolmadi senga armon, o'ynab kulib zo'r davron, qolmadi senga armon, o'ynab kulib zo'r davron. Yor Muhammadjon og'am, bir bo'lding shodiyon, nikoh to'ying muborak, bir bo'lding shodiyon. Yor Muhammadjon og'am, muborak nikoh to'ying, yaxshi ko'rganing olib xushlikdan to'ldi uying. Chakchaq qiling shu sozga, o'ltirgan qara ko'zlar, chakchaq qiling shu sozga, o'ltirgan qara ko'zlar. Yor Muhammad to'yiga xush kelibsiz qizlar, Yor Muhammad to'yiga xush kelibsiz qizlar. O'ltirgan nozdonalar yoningizdan o'taman, o'ltirgan nozdonalar yoningizdan o'taman. Shahzamonjon tarafdan to'yni tabrik aytaman, Shahzamonjon tarafdan to'yni tabrik aytaman. Yor Muhammadjon, o'zingga muborak nikoh to'ying, yaxshi ko'rganing olib xushlikdan to'ldi uying. Yor Muhammadjon og'am, yetishding o'z go'lingga, Yor Muhammadjon og'am, yetishding o'z go'lingga. Nikoh to'ying muborak Sayfaddin boy otangga, nikoh to'ying muborak Sayfaddin boy otangga. Qoshingni qarasiya, hal bo'lsa marasiya, qoshingni qarasiya, hal bo'lsa marasiya. Yor Muhammad oshiq bo'lib yetishdi o'z yoriga, Yor Muhammad oshiq bo'lib yetishdi o'z yoriga. Yor Muhammadjon og'am, muborak nikoh to'ying, olding yaxshi ko'rganing xushlikdan to'ldi uying. Aka ukalaringga, ota onajoningga, hamma qavmlaringga muborak nikoh to'ying. Yor Muhammadjon og'am, xushlikdan to'ldi uying. O'sha dilbar o'ynasa, bir qaranglar Noziya. O'sha dilbar o'ynasa, bir qaranglar Noziya. Yarmamachon yetishdi, tog'asini qiziya. Yarmamachon yetishdi, tog'asini qiziya. Yarmamachon inog'am, qancha bo'lding chirag'on. Yarmamachon inog'am, qancha bo'lding chirag'on. Olib tog'angni qizini qo'ymading dildarmon. Olib tog'angni qizini qo'ymading dildarmon. Yarmamachon inog'am, xushlidan to'ldi uying. Otang Sayfaddin boyga muborak nikoh to'ying. Qancha yil davron surding oshig'im oshiq bo'lib. Qancha yil davron surding oshig'im oshiq bo'lib. Yarmamat xushal bo'lding tog'angni qizini olib. Yarmamat xushal bo'lding tog'angni qizini olib. Qanchalar xush bo'ldingiz, ko'z temasin mashallah. Qanchalar xush bo'ldingiz, ko'z temasin mashallah. Yarmamachon to'yingda xush bo'ldi Hikmatullo. Yarmamachon to'yingda xush bo'ldi Hikmatullo. Yarmamachon o'zingga muborak nikoh to'ying. Hikmatullo tarafdan muborak bo'lsin to'ying. Yarmamachon inog'am, yetishding arzuyingga. Yarmamachon inog'am, yetishding arzuyingga. O'ynasin o'yinchilar sani nikoh to'yingga. O'ynasin o'yinchilar sani nikoh to'yingga. Chor tomondan tabriklan to'yingga kelgan mehmon. Chor tomondan tabrik aytib to'yingga keldi mehmon. Shazamonjon inog'ang qancha bo'ldi chirag'on. Hikmatullo inog'ang qancha bo'ldi chirag'on. Yarmamachon o'zingga muborak nikoh to'ying. Ota-ona joningga, opa singillaringga, hamma do'st yoringga, tamom qavm xeshingga muborak nikoh to'ying. Yarmamachon inog'am, xushlidan to'ldi uying. Yarmamachon inog'am, muborak nikoh to'ying. Qudratullo dil so'zga bu she'rlar bo'lgan farmon. Shoir Qudratulloga bu she'rlar bo'lgan farmon. Olov yaxshi ko'rganini chirag'on Yarmamachon. Tog'asini qiziga yetishdi Yarmamachon. Shoir Qudratullo dil so'z zamat qilib yozdi she'rda. Shoir Qudratullo dil so'z zamat qilib yozdi she'rda. Yarmamat oshiq bo'lib olgan go'zal Farida. Yarmamat oshiq bo'lib olgan go'zal Farida. Yarmamachon inog'im muborak nikoh to'ying. Yaxshi ko'rganing olib xushlikdan to'ldi uying. Mashhur shoir Qudratullo she'rlar yozmoqqa ustod. Qudratullo jondil so'z she'rlar yozmoqqa ustod. Tog'asini qizini olib Yarmamatjon bo'ldi shod. Tog'asini qizini olib Yarmamatjon bo'ldi shod. Kiygan toza liboslaring yarashibdi bo'yingga. Kiygan toza liboslaring yarashibdi bo'yingga. Har yangi javonlaring xush kelibdi to'yingga. Har yangi javonlaring xush kelibdi to'yingga. Yarmamatjon inog'am muborak nikoh to'ying. Olding tog'angni qizini xushlikdan to'ldi uying.